Kinematografiya agentligi tashabbusi bilan taniqli kinoijodkorlardan tarkib topgan kinokarvon Samarqand viloyatiga tashrif buyurgandi. Kinochilar viloyatning Payariq tuman hokimligi binosida bugun payariqliklar bilan uchrashdi. Kinoijodkorlar tomonidan qiziqarli suhbatlar, musiqiy chiqishlar taqdim etildi va bu muxlislar tomonidan iliq kutib olindi. Kinokarvon targ'ibot tadbirlarining asosiy maqsadi sohani yanada rivojlantirish uchun aholini fikr-mulohaza va takliflarini o'rganishdan iborat. Qolaversa, milliy kino san'atimizni taqdim etish, tarixiy va milliy qadriyatlarimiz, ulug' ajdodlarimiz va zamonamiz qahramonlari haqidagi milliy filmlar namoyish etish orqali yurtdoshlarimiz ma'naviyatini yanada yuksaltirish, ayniqsa yoshlarni vatanparvarlik, tarixiy va milliy qadriyatlarimizga hurmat ruhida tarbiyalash, ma'naviy ma'rifiy ishlar samaradorligini oshirishga qaratilgan. Shu Toshkent poytaxtdan bizga mana shuni aktyorlar kelganimiz juda ham xursandmiz. Bularni faqat biz televiziya kinolarda ko'rgan ekanmiz. Men hayotda ko'rib, ularga o'zimizga kerakli bo'lgan savollarni berib, javoblarni olyapmiz. Men bundan juda ham g'ururlanib, xursandmanda, hayajondaman hozir. Mana shunaqa tadbirlar juda ko'p bo'lsa, insonlar juda ko'p g'am tashvishlarni menchi unutadi. Hayotga bo'lgan qiziqishlari, O'zbekistonimizda bo'lgan yangilik nimalarni ko'rish avval yo'q edi masalan. Biz yoshligimizdan kinolar faqat televizorda aktyorlar ko'rganmiz, hech ham kelganini ko'rmaganmiz, qishloqlarda katta bo'lganmiz. Mana hozir hamma qishloqlarimizgacha bular yetib boryapti. Mana shuna tadbirlarni tashkil qilyapti. Tadbirga kelgan payariqliklar o'zlarini qiziqtirgan savollarga kinoaktyorlardan javob olishdi. O'sha savol qiynab keladi. Menimcha bu xalqimiz juda ko'p savol-javoblar tugaganidan so'ng yangi bir kunlik to'y filmining premyerasi bo'lib o'tdi.